Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar shaharlaridan O'zbekistonga kelish va O'zbekistondan ushbu shaharlarga avtobus hamda sprinterlarda, hamyonbop narxlarda va juda qulay sharoitlarda ketishni istaysizmi? Unda murojaat uchun telefon raqamlari ekraningizda. Bundan tashqari, Granitsiyaga kirdi chiqdi, migratsionniyni yangilash va Moskva, Sankt-Peterburg taksi xizmatlari. Murojaat uchun telefon raqam ekraningizda. Akajonlarim, Mahmudjon kanali sizlarga Qo'qon mashina bozoridan chotki sotilgan, sotilmaganlar mashina qilib akalar tayyorlab ko'rsatyapmiz akajonlar. Tak. Narxlar tushmoqda, bozor bo'lmayapti, odamlar pul qolmadi. Hey, akajon, nima gap? Tarjalar yo'qmi? O'zimiz bu narsalar mana, Gentradisimiz, Spardisimiz, hamma-hammasidan bor akalar. Damastiko. Eng qizig'i bu videoni foydasi siz cho'ntagingizda qancha bo'lsa, o'sha pulingizga yarasha mashina yetami yetmaydimi bilib olasiz aka. Shuning uchun oxirgacha ko'ringlar, bitta-bitta like bosib qo'yinglar. Mahmudjon sizlar bilan birga edi, boya aka nima gap? Salom yollab qo'ying endi. Ashek. Addush yuraversa, like class bosamiz akalar. Reklama xizmatlari ushbu nomerlarga murojaat qilsangiz akajonlarim, shaxsan o'zim borib reklama qilib beraman. Sotiladigan mashina, biznes, uy akalar. Xullas, hamma yo'q, mol-pol hamma yo'q qilib beraman. Mahmudjon Addushi nomeringizni yozinglar kommentariyaga. Sovuq bo'lyapti, qor yog'yapti, o'zlar aytadiganlar. Addushi rahmat qilaman. Like bos, negativ, bos negativ. Assalomu alaykum Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, Mahmudjon kanali sizlarga pochta xizmatini taklif qiladi. Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva yo'nalishi bo'yicha do'stlar, pochta yuklaringizni jo'natmoqchi bo'lsangiz, ishongan, ishonchli kompaniyani taklif qilaman. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilasizlar, hurmatli vatandoshlarim, ham O'zbekistondan, ham Rossiyadan pochta xizmatlarini taklif qilamiz. Pochta Express sizlarning xizmatingizda kun tun do'stlar. Videoga like bosib, videoni tarqatib qo'yamiz. Zora kimgadir kerak bo'lsa, o'rtoq, ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlari mumkin. Rahmat hammaga. Sotilmayapti do'stlar. Sotilgan, sotilmaganlardan ko'rsataman sizlarga. Radnoylar. boya aka, qulluq bo'lsinmi, sotdingizmi? Nech pulga bermadingiz? 6700. Yili nechchi edi? 13. 13 ta? Nech pulga bermadingiz? 6700 ga bermadingiz. 6200. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90. 90li. 861. Aha. 0195. Gap yo'q. Strashni kaltagi yo'qmi? Oldi orqa yaxshimi? Qayerda kim mashina? Bo'ldi, gap so'z aka, nomeringiz to'g'ri bo'lsa telefon qilishadi. Jigarlar, Nexia puliga mana Lacetti bermaganini aytdi. 6200 ga 2013 polnik kraska 3-chi paysi avtomat korobka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yaxshi kuzov shik bo'lsa akalar. Olsa bo'laveradi men mashina. Stoyit dedi-yu. Shunaqa. Xo'p, Damas. Aha, matchlar so'rab qo'yli chokalar. Sotildimi shep? Sotildimi? Qulluq bo'lsin. Yana necha aka, necha pul bo'ldi? 2900 3600 ga. Zo'r qulluq bo'lsin. Mana akalar, to'ylarga minglar, narxlar tushyapti, hey! Brat, xo'p, mayli, xo'p. Sotildimi aka? Voy aka. Bo'ldi, xo'p. Xo'p bo'ladi. Ha-ha-ha, damazlar. Damazlar, damazlar, damazlar. Bu ham sotilmadi menimcha akalar. Matizlar chiqib ketyapti. Xullas akalar, Qo'qon mashina bozoridamiz, sizlarga sotilgan hamda sotilmay qolganlarni ko'rsatyapman. Damas, Nexia, Peugeot hammasini ko'rsataman. Bitta-bitta like klassni bosib qo'yasizlar aka. Mahmudjon desa kelaverasizlar. Keldi bu. Necha pulga bermadingiz? 6500. Yili nechchi ekan? 15 6500 qilishdi. Gap so'z yo'q. Aha. Aka, assalomu alaykum. Charchamasin tuzingiz, bo'lyaptimi ishda? Anjon bozor qaysi kuni? Juma kuni, yakshanba kuni. Qaysi biri ko'tardi? Yakshanba boravering. Vashik otdi, ha, sig'may ketam mashina. Gentra. Necha pul bo'ldi aka? 16000 ga, 5 probeg. Qulluq bo'lsin. 22. 22. 2 km/s. 16500 ga. Yozda pul berishga. Yozda hozir necha pul berdi? 4000. 4000 ga? Oma gap so'z yo'q akajonlar, eshitdinglarmi? 4000 hozir berdi, qolganini yozda berishga. 2022 182 km yurgan qorlari bilan. Tak. Boya aka qancha bo'ldi? Xullas ancha bo'pti. Damaslar, damaslar, ha? Mahmudjon. Xo'p, buka jonim deganlarga, Cobalt so'ragan biratjonlarga, akalar 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashina
Ko'ringlar, rangi oppoq. Xullas, ukam deyapti, sotaman pul kerak. Kraskasi qanaqa, boy aka? Uncha-muncha bor. Ayda bering. Yurgani qancha? 400 qancha? 440 mingmi? 400 ming do'stida akalar yurgani. Kraskasi u yerda, bu yerda bor aka jonlarim. Mana sizlarga avtomashina xullas ichkariga olib kirmadim, mana shu yerda sotaman, zerikdim deyapti. Ko'rishlar mumkin, gazlari bor. Motor, xadavoy, korobka qanaqa? Zo'r, zo'r. Benzin, gaz? Benzin, gaz. Benzin, gaz yuraveradi, javob. Benzin, gaz ham yo'q yuraveradi, do'stlar. Mana sizlarga salonlarimiz, pozitsiya 1, ichki salon, holat, patolog ko'rinishlari. Bo'laveradi va bu tomondan ham ko'rinishi, chiqib tushish joylari, holati. Kelinglar, mana ko'bil tarzon bo'lib ketdi. Voy, nech pul bu, hoja aka? 8,5 km beraman. 8500 kami bor. 8ni pastda berasizmi? 8ni pastda. Ko'ramiz. Maslahat qilamiz. Tekrar o'tiring. Variantchi variant. Variant ham bor, barter ham bor. Nech puli borga variant? Qotinga ham almashtiraveraman. Ana bo'lmasa. O'zali qolaydi qotin olib keldingiz-da. Ha. O'tinga chiqarib yubordingiz? Bozor qildim, birortasi ko'rdim. Yo, hozir keldim, kech qoldim. Variantga nech puli bo'lish kerak? Bilmasam edi, kelishamiz-da. 4000 yetam? Yetadi. 3000-chi? Yo, jar 3000. Bo'ldi, nomerni ayting. 90'lik. Ehe, 90'lik. 588. 588. 28-20. 28-20. Dostlar, telefon kılarsızlar. Böyle de bazar izbersin. Dehkançılık, alakıya çıkıyorlar. Satıldı mı? Satıldı mı? 6800. 6800. Benim attı. Büyüyem. Hocaki, ne çıldı böyle hocaki? Satıldı mı? Ne çıldı böyle? 10700. 4700 pulluq bo'lsa, yili nechchi? 2800. 4700 ga gap so'z bo'lishi mumkin emas, agar narxlar realni tushyapti kanami. Aka, sotildimi bu? Nech pul bo'ldi? 87. Yili chaqa? 21. Pulluq bo'lsa. 8700 ga 2021. To'ylarga mening akajonim moshinni mana sizlarga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Nech pul bo'ldi, shep? Esatılmadı. Neş buldan kaydı? 6,5 bin. Yılı çi? 18. Ulu basın. 6,5 binden 2,18 satılma yaptı kadar kaydı. Evet, çok ünlü işte kadar. Satıldı mı şef? Yok. Neş bugün vermediniz bunu? 79. 39? 79. 79 ki yeni neçi? 20. 20'ni 7900 kılıçtı bir yerilme yaptı kadar. Rahmat, çerçeme yapsın mı böyle ki? Ana, yapıyor. Hurmatli vatandoshlar, ro'zg'irish ketyapti. Furqat Uz TV kanalida 10 ta Captiva qo'yilgan 1.5 ming rubldan biletlar sotilyapti. Hozirda 3 mingdan oshiq biletlar sotilgan. Obshiy biletlar 7777 ta o'tib o'ynashingiz mumkin. Uzcard, Sberbank kartalar bor va mana rossiyskiy nomerlar yozilgan WhatsApp aloqaga chiqarasizlar bexijolat. O'yin haqqoni ketyapti akalar. Legendarni 10 ta kartiva. Assalomu alaykum, ummat sog'lom do'konning yashatdik muxlislari va qadrli musofirlar, qadrdorlarimiz. Sizlarga yaxshi kayfiyatlangan holatda biz sizlarning xizmatingizdamiz inshaalloh. Sizlarga dastlabki va tabriklab xizmatlaringiz taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan ota-onangiz va yaqin insonlaringizni to'y, tug'ilgan va boshqa marosimlarga boramiz. Shunaqangi islomiy sovg'alarimiz, gullar, to'rtlar, she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan borib, yaqinlaringizni sizning nomingizdan xursand qilib kelamiz. Pochta xizmatimiz, dastlabki xizmatimiz esa O'zbekiston bo'ylab mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Inshaalloh xizmatingizdamiz. Tak, davom etamiz. Rad noylar. Aka, nech pul bo'ldi, Cobalt? Sotildimi? Nech pul? Yilichi. Pulluq bo'lsa, 88 ga 2015 ketdi akalar. Damas akalar, mayli. Hop, keyingisi kelyapti akajonlarim, Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Kuniga chorshanba 14 dekabr qor yog'moqda, yog'ib o'tdi uje. Biz Qo'qondamiz akalar, sotilgan hamda sotilmaganlarni ko'rsatmoqdaman. Ekrandan yiroqlashmay like'larni bosib qo'yasa kerak. Reklama xizmatlari bo'lsa, shaxsan Mahmudjonni o'ziga aloqaga chiqsanglar, borib reklamalar chotki qilib qilib beramiz akajonlar. Tak, Nexi 3 akalar ketdi. Akamiz telefonda gaplashyapti, bila olmadim. Nexi 2 ni hozir so'raymiz. Sotildimi aka? Nech pul bo'ldi aka? 7000 bo'ldi. Pulluq bo'lsa, yili nechchi edi? 14. 14 toza. Yurganichi? 18.
118 mi 2014 toza 7000 ga. Zo'r to'ylarga mining, brat. Xursand, bratjon. Damaz bo'lmoqchi edim, damazlar ketdi akajonlarim. Captiva sotilmagan, palyomi so'rashdi, foydasi yo'q. Damaz. Aka sotildimi bu? Sotilmayapti akalar. Gap yo'q. Oh, maluba, maluba akajonlarim. So'rash foydasi yo'q. Qancha bo'ldi aka? 2.5. Yilichi? 2014. 2014 5500 ga, qulluq bo'lsin. Aha, yutishga bo'ldi, trendda suje. Sotildimi aka? Bo'ldi, buni reklama qilganman jigarlar, 3000 degan kam bor. Aka, Spark nech pul bo'ldi? Sotilmadi. Boy aka, qancha bo'ldi Matiz? Ye? Ha, bo'pti, xo'p. Lasetti yo'qmi? Yo'q, aka, Lasetti yo'q. Hozir yo'q Lasetti. Yana bitta Next 2 akalar. Sotildimi aka? Nech pul bo'ldi aka? Sotilmadimi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, xo'p, xo'p. Yaxshi so'z yo'q. Bozoringiz bersin aka. Keyin safar sotib olasiz, reklama qilib qo'ygandan keyin. Boy aka qancha bo'ldi? Sotilmadimi? Bo'ldi, Qo'qon ham kasot o'rtoqlar. Baraka bo'lib turgan bozorlar kasot bo'lib ketyapti. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hey, brat, sotilmadi-ku ham. Namazam tochni sotilmagan agar. Tez ketadi, men sotilmagan. Kayfiyat yo'q bularda. Yapti muzlari bilan. O, tagida ham muzni qaranglar, muzda akalar. Aka sotildimi bu? Nech pul bo'ldi? 93 yili nechchi? Qulluq bo'lsin. 2019300 ga akalar, baraka bo'pti. Gap yo'q, Spark. Nech pul bo'ldi aka? Nech pulga berasiz? 5700 qildi 2011. 214 ga. Ikkinchi paysi. Kraskachi. 15%. Nomerni aytib keting. 94 448 405. Bo'ldi aka, gap yo'q. Telefon qila olasizlar, qo'shsanglar akajonlar bitib ketadi. Gap yo'q. Qayerga salom yo'llaysiz? Bizmi? Aha. Toshkent. O'zimizning obunachilar Mahmudjon kanalidan jigarlar. Chekara turib oling. Toshkentga. Aha. Gap yo'q, Sergeli mashina bozoriga akalar salom yo'llaymiz. Gap so'rashib. Boy aka sotildimi bu? Bo'ldi, sotilmabdi akalar. Tracker, Tracker bir sotilmabdi. Sotildimi aka? Bu ham sotilmabdi, Matiz. Boy aka sotildimi? Bo'ldi, sotilibdi lekin ayta olmayotgan. Cobalt, Cobalt, Cobalt akalar. Aka nech pul bo'ldi? Yilichi 17-10500 ga. Qulluq bo'lsin. 146000 yurgan 2017-10500 ga ketdi. Aka sotildimi? Bu ham aka sotilmayapti. Yana bitta qop-qora Next 2 sotildimi shep? Nech pulga bermadingiz? Yili nechchi edi buni? 2009-4000 qilib takalar berilmayapti. Gap yo'q. Aka sotildimi? Ko'zga qarang. Shep, nech pul bo'ldi? Sotiladi. Ye, nech pulga bermadingiz buni? Nechchi yili? Nomerni ayting. 207-34-46. Sotilmayapti opa, 2007 ni 4800 ga bermayapti. Telefon qilsanglar gaplashamiz demoqda. Gentra sotildimi aka? Sotildimi? Alloh xo'p, qulluq bo'lsin. Qancha bo'ldi, shep? 7.5 yil ichi 7.19.20 Namangandan Abdumajid. Hech, Namangandan Abdumajid. Gap yo'q aka. 94.56. Aha. 155.5118. 155.5118 94.56, gap yo'q. Damas bir nech pul bo'ldi aka? Sotildimi? Bo'ldi aka, reklama qildiringlar-da shuncha. Tak. Spark kelyapti, GK2 svet akajonlar, tumanli faralarni yoqib. Tak, moshni bo'lib kelyapti o'zi ham. Qani, menimcha shu avtomat korobka bo'lsa kerak jigarlar. Tanirovka shu kerak, kurga bo'y. Sotildimi aka bu? Sotilmayapti aka. Gap yo'q. Aka nechul bo'ldi bu? Ketyapsiz, sotilmadi, gap yo'q. Ha, bo'lishi yo'q, keyin safar sotamiz. Atlanib, Labo. Sotildimi shep? Nechul bo'ldi? Yilichi
8600 ga kadar ketibdi. Yangi nima? Labo. Hop, Damas. Aka sotildi mashina? Bo'ldi, bu ham sotilmabdi. Kobalt sotamiz. Yana bitta akalar. Sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? Sotdingizmi? Necha pulga bermadingiz? Nechi? Bo'ldi, xo'p. 2800 ga 20 ni bermabdi akalar, gap yo'q. Kobalt. Sotdingizmi aka? Gap yo'q. Matchda shul bo'ldi aka. Necha pulga bermadingiz? Yili nechi buni? 2900 3800 ga berilmabdi. Gap yo'q aka. Keyin sizga reklama qilib beraman o'zim. Tak, yo'q aka, matchda olmadim. Vaqt yetmadi. Spark necha pul bo'ldi? 7000 ga bo'libdi aka Spark. Biletash 15 atrofida bu. Hop, jiga. O'tib ketdi. So'ramadik akajonlar. Bu akamiz ham menimcha sotmagan jiganlar. Xullas, mana sizlarga. Qo'qon bugun kasot to'g'risi umuman mashina sotilmayapti. Boyaga qancha bo'ldi? Necha pulga bermadingiz? Yilichi. 19 ni 7000 qilishdi akalar. 50000 yurgan akalar Damas 2. Aka necha pul bo'ldi Spark? Necha pulga bermadingiz? Yilichi. 2014 toza. Oho. 7000 ga bermadingiz. Gap yo'q. 7000 qildi 2014 toza avtomatdi. Mali bu sotildim brat. Akmal ekan? Ha. Maluba. Ko'rayotganlar hammasiga nasibsin jigarlar. Mashina sotilmayapti. Ming afsuski. Oh, mana sizlarga Equinox Mokresdan sotildimi shep? Necha pul bo'ldi? 35. Ulug' bo'lsin, yili nechi buni? 22. Bu ikkisi ham Equinox aka 2022 35 mingga ketibdi. Gap yo'q. Chotki. Hop, Nexia 3, Kia Capiat. Boyga sotildimi bu boy aka? 38. Yilichi buni? 22. Ulug' bo'lsin, zo'r. 38 ming dollarga 2022. Kia Capiat ketdi aka. Sotdingizmi aka? Sotildimi? Sotilmabdi. Captiva sotilmabdi jigarlar. Tak, Spark. Shep sotdingizmi? Men ham sotilmabdi. Kim yuradi? Siz yuring, men yuring, u yuring. Lacetti sotilmagan do'stlar, bitta o'ziga aytyapmiz, narsa sotilmagan. Oo, Captivani qaranglar. Uf. Captiva, akajonlarim, like'ni bosinglar, gum. Labo qancha bo'ldi? Aka, necha yili buni? Necha pul deyapsiz buni? Nomerni ayting. Ma'lum. 362 672. Kamaytirib chiroyli qilib beramiz va minarmanga. Variant nima deb qo'y? Variant yo'q. Bo'ldi aka, gap yo'q. Eshitdinglar do'stlar, 4500 kam bor. Damas uspet qilmadim, to'g'ri so'ragan, yana bitta best. Sotdingizmi hoji aka buni? Bu ham sotilmadi aka. Sotilgandan sotilmaganlar simidan bo'lib ketgan. Gap yo'q. Damaslar akajonlari. Boyaga qancha bo'ldi bu? 5200 ga kelar, 2010 ketdi mana. Tak, Gentra. Aka assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, tuzingmisiz? Aka sotildimi? Ko'rmayapti menimcha, men ham ko'rmayapman aka. Sizni kuzatib turamiz. Rahmat aka, boringizga shukr. Rahmat. Necha pul bo'ldi akam? Sotilmadi, qaytyapti. 4 ta bo'lon yangi edi ekan, eshitgina. Bu aka sotildimi? Necha pul? 5000? 7000? Ha, sotilmadimi? Bo'ldi, sotilmabdi akalar. Gap so'z yo'q. Ming afsuski akalar. Yangi mashina ham GDTH 86 87 ga ketgan bo'ladi. Lacetti. Necha pul bo'ldi aka bu? Yilichi. 14. Qulluq bo'lsin, 7500 ga kirasiga necha foiz? 20%. 20% 2014 7500 ga. Lacetti-yu bu. Sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q aka. Necha pul deyapsiz buni? 14 deyapsiz aka. 20 ming yurgan. Yili? 22 aka. Nomerni ayting. 90
Doktor. Maşın ömürge müracaat klaslar, cigarlar, bir mi alakalı çıkıp Varyant bank veri orası mı? Bol oradı, bol oradı. Evet, ehtiyat böyle. Sal konuşu göz kaldı özgüm, hala böyle mesela, hala böyle. Tak, ek bir nok soru almadım, uh, maluba, maluba, maluba. Buna kadar kımmet maşınlar satılış kıyın orta, sahibi arzu maşınlar satılma yaptı. Peki maşın neyse üç sorup beğenmezler ki, hangi şekilde özgüm? Bu hake satıldı mı bu? Aytı mı? Kımmet satılmaydı. Satılma yaptı. Neyse ne şurubu aldı ay bırak. Ne yapıyor? Kıyın Equinox, Equinox kıyın o kocanlar. Satıldı mı demez bırak. Satılma yaptı. Ne şurubu aldı hake bu? 2800. Yıl için. 2004, 3800 ge. Kulluk basın, toylar yemin öyle asla ki. 2000 mi lan geçti? Ne mi? 2005. Ha. Keçe? 2002. Hake satıldı mı? Kaçtı akacanlar. Dostlar şu bile video tügedi akacanlar. Benim o like basıp kanalga abone olup beğenseler. Özler yaşadık iyiler. Bugün satılgenler satılmaya koyanlar köp oldu. Bazılar olmam bu madde. Kasat, narklar kımmat, arzon akanlar olmakta. Like bolsanız Mahmudjon sağ bo'ling aka jonim deb yozib qo'yasiz. Shuni o'z bizga dastatichni. Sağ bo'linglar. Xo'p, do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan stalnoy svetda best. Brat, kraska qanaqa? Kraskasi bor, 3-4 ta detalda bor. 3-4 ta detalda bor kraska, ichiga o'tmagan balonlarimiz Maxter balon, sakadiskalari bilan do'stlar, stalnoy svet. Yurgani qancha? 220 ming yurgan do'stlar. Holati qanaqa motor, hadavoy, korobka. Do'stlar, xudo xolasa motor, hadavoy, korobka hammasi zo'r, gazlari bor, gidravlika, antipress, konditsioner, mashina mana sizlarga holati. Benzin yuradi. Yuradi, benzindamiz o'zi. Voh, kuchaytirsiz siz ham. Mana do'stlar, ko'rinishi, holatlari. Zamonda o'zi odamlar kuchaytirib olyapti o'rtoqlar. Gazda muammo, adiyollar bilan boraverasizlar. Mana holatlari. Bemol telefon klaslar ekanlar. Hani orqani tortib qo'ying endi. Brat. Bratjon bitta ko'rsatamiz sizlarga hozir. Temir metan 65 talik. Qozonlar do'stlar, zapas, chok va bu tomondan ko'rinishi ichki salon, patolog, bu holatlari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Qancha buni narxi? 4.5 kami bor. Kami bor, ozgina o'tib beramiz. Variantchi variant. Variantchi ham bera olamiz. Necha puli borgan? 2.5 ming puli borga. 2.500 puli borga beraveramiz akalar. Bozor qildimi? Qilishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. 803. 803. 52.02. Aka bozoringiz bersin. Hop, mashetamiz. Bo'laveradi, aka Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor akalar, telefon qilasizlar. Kraskachi. Kalta, chikalta. 97-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Motor, hadavoy, korobka ham yo'q zo'r deyapti. Mosulda lekin ovoz bo'lsa kerak. Mosulda bor ovoz. Mosulda ham ovoz yo'qmi? Azlashmang, bordir. Ana do'stlar, ichlari, ko'rinishi, sideniya, lekin motor ham yo'q ekan javob deyapti. Bu benzinga menimcha yurmaydi. Skorey всего, hamda orqa tomonlarini ham ko'rinishi Muay Thai Thailand AK MMA Fighters. Xullas, akalar, mashina minishga tayyor deyapti. Mana akalar, ko'rinishlari. Qancha narxi? 3000 dan tushib beraman. Variantchi, barterchi aka. 1.5 ming puli borga bankka beraman. Telefon nomerini ayting. 93. 93ni. 417. 417. 2551. 2551. 1500 dollar akalar, menim ketasizlar. Bankini to'lab yurishga aloqaga chiqib olib ketaveramiz akalar. Bemalol telefon qiling. Akalar, 98-yil ishlab chiqarilgan Damas 1 polni kraska qilingan ukam deyapti. Mashinani to'g'risi o'zimizga mingani tayyorlaganmiz. Sotib yuboraman demoqda. Nima sotyapsiz, tayyorlab turib. Sizga pul kerak, mashina zavoddan chiqarib. Oo, yashang, yashang, baxtli inson ekansiz-da. Qanaqa Damas 2 olyapsiz? Necha oyda chiqyapti Damas 2 aka? Mana jigarlar, necha 8 oymi, 9 oymi? Shunaqa. Ko'raverasizlar. Kaltaylari yo'qmi aka buni? Qayerdiki mashina? Jigarlari butun. Motor. Motor, hadavoy, korobka. Mos chimos. Mosdan
Musta ovozi bor akalar, egasidan dehqonman mana. Hech qanaqa agar zavoddan chiqyapti mashinamiz, shuning uchun sotyapmiz demoqda. Qancha aka narx? 4000 kami bor aka. Benzinchi, benzin yuram. Benzin yuram? Yo, benzin yurmaydi. Bo'laveradi. 4000 kami bor. 4000 kami bor. Variantga berasizmi? Biz mashina boshlab pul to'laymiz. Ha, naqd pul kerak ekanda. Bozor qancha qildi aka bunga? Tushyapti, har. Telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik. 615-94-98. Jigarlar aloqaga chiqarsa bozor. Shaharli mashina. Arzonroq berasiz naqdga? Xudo xolasa kelishamiz. Xudo xolasa kelar, telefon qilasizlar. O'zimiz obunachilardan ekan. Sog' bo'ling, brat.